Allohim, erimning ko'ziga mening har bir xatti-harakatimni, hatto o'zimdan uyalgan, ularni oldida xijolat qiladigan jihatlarimni ham shirin, yoqimli qilib qo'ygin. Ko'zlariga mendan boshqasi ko'rinmasin. Har qanday kunidayam, har qanday holatda ham Allohdan keyingi eng tushunadigan juft halolim, ayolim deydigan bo'lsinlar. Hamisha menga nisbatan qo'li ochiq, qalbi ochiq, himoyachim, suyanchim, eng yaqin do'stim, suyukligim ular bo'lsin. Dunyoning eng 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 go'zali hamisha ular uchun o'zim bo'lay, mendan har tomonlama rozi, rizoda bo'lsinlar. Men ham ulardan hamisha sendan roziman degan so'zlarini eshitib yashay. Har qanday onimizda bir-birimizni borligimizdan faxr tuyadigan darajada sevimli va ahil bo'laylik. Robbim, o'zingga oson. Amin.